Keyingi savolim ham menimcha sizga yoqsa kerak. Umuman biznes murabbiylarni tanqid qilayotganlar ko'payib ketgan. Hozir menga o'xshagan o'z tanqidchilarga qanday qaraysiz? Qo'ylar deyotganlarmi? Qo'ylar deyotganlar. O'zi tanqid qilayotganlar vaynerlar yoki shunaqalar bo'layotgandi. Endi hozir yaqin kunlardan beri jiddiy bloglarni yuritadigan akalarimiz ham shunaqa nimalar qilishyapti, e'tirozlar. Hali qo'ylar deyotgan Umid aka bo'lsa kerak, menimcha. Trollizdi. O'zi agar ma'nosi butunlay hamma spikerlar butunlay hammasi shunaqa qo'y yoki bo'lmasa umuman hammasini berayotgan ma'lumotlar umuman ishlamaydi deyotgan bo'lsa 100% noto'g'ri narsa, chunki ular ilm beryapti. Har bir narsani ilmi bilan qilsa yaxshi bo'ladi. Masalan, non yopmoqchi bo'lsangiz, novvoydan borib ilmini o'rganmasangiz, to'g'ridan to'g'ri xamirdan non chiqar ekan deb turib, xamir qilib turib, bitta yopsangiz nima bo'ladi? U non bo'lmaydi, boshqa narsa bo'lib chiqadi. Ya'ni ilmini bergani yaxshi. Endi negativchilar har doim bo'ladi-yu. Kimlarga nisbatan aytgan bilmadim. Hammasiga nisbatan umumiy aytgan bo'lsa, bu yerda ham haqorat bor, bu yerda. Menimcha noto'g'ri tomonga ishlab qo'yadi. Agar 10 ta odamni ilmdan to'sgan bo'lsa, shu gap orqali nechta auditoriyasi bor, mitakani misol uchun. Nechtadir auditoriyasi ichida 50% aytaylik, bo'ldi, haqiqatda yomon ekan, biz Umidakaga ishonamiz. Biz endi bormaymiz deganlar bo'lsa, o'sha ilmdan to'sdi. Menimcha buni balki gunohi ham bo'lsa kerak. Ilmga borishdan to'sdi-da. Ularga nima manfaat bilmayman. Agar yana ham nima deydi, PR qilish bo'lsa, u tim bo'li noto'g'ri niyatda. Biznes murabbiylarning hammasi ham yomon emas. Ya'ni o'sha Umid aka aytgandek, hammasi ham qo'y emas, lekin aksariyati shunaqa. Ya'ni xalqda ham bunaqa fikr paydo bo'lishi o'zidan emasdi. Biznes murabbiylarning aksariyat qismi xuddi biz aytgandek holatda. Ya'ni shamol bo'lmasa daraxtni chiqimlamaydi degan ma'no kelib chiqadi bundan. Xo'p. 2015-2014 yillarda biz birinchi biznes treninglarga borganmiz. O'zbek tilida u paytda bo'lmasdi desak ham bo'ladi. Sanoqli bo'lgan spikerlar, sanoqli bo'lgan. Keyin o'zim ham sezmay qoldim, qachon ko'payib ketib qolganini. Ba'zilarini tanimayman ham. Masalan, hazillar ko'payib ketgan, yaqinda gruppada yozib qolishdi. Yana bitta ustozimiz chiqibdi deb yozishdi-da. O'zim ham biroz kulaman. Ba'zi negativlarni ko'rib o'zim blogimga ham qo'yganman, kanalimga. Haligi mitti vayinchilar bor-ku. Ustoz bilan rasmga tushib olaylik degan joyi shunaqa ta'sir qilgan menga. Xullas kalom nima deydi, guruch kurmaysiz bo'lmaydi deydi-yu. Kuzatuvlarim bo'yicha uzoqqa bormayapti unaqa spikerlar, ya'ni faqat soqqa qilish uchun chiqayotgan spikerlar uzoqqa bormayapti. O'zi 3ta, 4ta darsdan keyin nima qilishini bilmay qolyapti. Yoki qamalib ketib qolyapti, yoki nimadir bo'lyapti. Uzoqqa bormayapti. Endi uzoqqa borayotganlardan ilm olish kerak. Endi umuman yangi chiqqanlardan olmaslik kerakmi degan savol tug'iladi. Yo'q, olmaslik kerak emas. Agar bepul bo'lsa, arzon bo'lsa, borib olish kerak, agar cho'ntagingiz ko'tarsa. Chunki u ham nimadir o'zi qo'llamagan bo'lsa ham, nimadir ideya berib qolsa, qanaqadir bo'sh vaqtingiz bo'lsa, shunga sizga agar to'g'ri keladigan bo'lsa, borib o'rganib qo'yish kerak. Chunki unda ham nimadir bor bo'lishi mumkin.